Mana va nihoyat ferma ochishga qaror qildik. Yangi YouTube kanal. Hozirda baza uchun narsalar yig'ish uchun kataklar taxladik, yemlar olib keltirdik. Bir xalta kepak. Beda chiqib bizardi soha o'zi olib sotar. Ko'ngil uchun ham bir 10 ta 20 tadan boqishga ham niyat qildik. Xudo xolasa aytayotgan narsalarni indusga mana bu yerda 3 ta erkak quyonga joy, bitta radinlik quyon. Mana bu detski ishqibda quyonchalarga hozirda bu yerda 6 ta quyoncha bor. Bularni yo sotamiz yoki bo'lmasa ota-onasi zo'r zotga. Hamma sog'lom, tetik. Endi har bozorlarda hech kim chiqarmayotgan dallager, xishrov, juma video chiqarayotgan kunlar asosan chorshanba, shanba, yakshanba kunlari bo'ladi. Dallager bozor chorshanba, yakshanba, shanba kuni sal sus desam hech qayda yo'q. Variant har hafta bo'ladi. Bu yerda o'rdaklar uchun katak, g'ag'illiqlar uchun. Bu yerda tovuq katak. Sal fanar yo'q. Xudo xohlasa ana shu mahallarda esa o'xshi kattaroq katak ko'rinmayapti. Bu yerda 2 eshiklik quyon katagimiz. 40 ta quyon, o'rtacha sredniy quyonlar 40 ta ketadi. Mana bu babichka. Quyonlarni endi yig'ishni boshladik. Chista babichka. Shu asosan men quyon boqishimdan bu sal ko'nglim qolgan. To'g'risini aytsam, asosan quyon damlashi. Yosh quyonlarda ko'p kuzatilyapti. Menga tavsiya asosan beda, po'choq, qo'l beda berish umuman tavsiya etilmaydi. Toza babichka. Bunimiz endi rangi chiroyligi uchun bu ikkita quloq sariq sherklarimiz. Hozir yana bitta panda bilan mitis chiqqan quyonimiz ham bor. U nar. O'zbekda asosan hammasi nar. Mana bu ham bir antiqa quyon, chiroyli video. Quyonxona ko'rkib o'tib turibdi hozircha. Bu quyonimiz, keyin mana bunimiz. Bitta pandamiz bor, u katta-kattaligi uchun ushlolmayapmiz. Biroz sal o'rtacha yem berilyapti. Damlashning alomati shu anavi ekan. Mana pandadan chiqqan. Otasi panda, onasi qora quyon bo'lgan. Mana. 2 qo'li oq, mit. Kallasi ham katta, ichida badan eng zo'ri shu. Quloq uzunligi bu. Menimcha bu Flander bilan qora babichkadan chiqqan, o'shancha rangi bunaqa ham yaxshi quyoncha. Badan zo'ri shu qora. Hammasi erkak, bular boqilyapti. Yem ham uncha zo'r berganimiz yo'q. Mana bir ikkitadan suyagi chiqib bo'lgan daji. Bularni ham junni ushlab turibdi. Ichida eng yaxshirog'i shu. Qora. Buni ko'p berishga ham qo'rqyapti odam, bu damlab qolyapti hali. Oshqozon zo'r ishlamaydi. Damlashning asosiy alomati quyonchilar endi kam boqadi-ku quyon. Kilobay kepak oladi. Kilobay kepak ichida bug'doyni maydalari ham qo'shilgan bo'ladi, o'sha ishib ketadi suv ichganda. O'shandan biladi. Endi bu deganda suv bermash kerak emas. Xaltali kepak bo'lsa, maqsadga muvofiq. Chista bug'doyni anosidan bo'ladi-da. U damlatmaydi. Qo'lbeda, shuningdek makka, bug'doy, arpa ham mana endi bir xil quyonchilar aytayapti, uncha damlatmaydi. Yo, men berish tartibini uncha hali yaxshi bilmayman. Lekin qo'limdan bir 300 ta 400 ta quyon o'tgan.
ishqi hozircha yangiliklar shu. Erta bozor qo'limizdan kelsa video chiqaramiz. Paddeshga sizlardan like, comment bosib qo'yinglar. Bu yana video chiqarishimizdan dalil beradi. Quyonlarimiz hozircha zo'r. Damlash bir shu ratsionni almashtirdim. O'shandan keyin damlash to'xtadi. Ancha keskin. Mana. Mana. Erkak, hammasi erkak. Katta quyonlar bo'lyapti, xudo xohlasa. Katta bo'libdi ham ancha. Olib kelganimizga bular где-то 18 ta bir joyga olib keluvdik. 18 ta. Bundan 3 tasini sotdik. 3 tasini bundan sotdik. Bundan 4 tasini sotdik. Bittasi shu damlash bilan muammo bo'lib o'lib qoldi. Endi shu muammolar kamaytirib, boqar odamlar ziyon qilmasligi uchun video chiqarib yordam berib turamiz. Quyon boqishdan asosan ko'p odam aytadi, foyda yo'q, foyda bor, endi kamda. Ob'yom qancha katta bo'lsa, o'shanda yaxshi. Ko'p odam sotayotganda shoshilib sotadi. Dalollar birinchi narxni so'rab, keyin narx qo'yishsa, maqsadga yaxshi pulga sotadi. Narxni bilmasdan olib chiqib qo'ysa, anlaydi. Hamma nardagina olib qo'yadi. O'shandan keyin ko'p pul o'zi bundan kam pul qolsa, bittasidan 30-40 mingdan qolsa, ob'yom katta bo'lsa, 100 ta bo'lsa, 3 million, 4 million bir oyda indamasdan qilsa bo'ladi. Ob'yomni ko'paytirish kerak. Ham bu xashak quyonlar metnay bo'lib ketgan, o'shaning uchun foyda kam. Chista Hikol, Kaliforniya, babichka yaxshiroq. Zotga boqsa bo'ladi, lekin foyda bir xil bo'ladi. Sabab zotni yemi qimmat, birinchidan, ikkinchidan kam tug'adi, o'shanisi bilan ajralib, xashaklar bo'ladi-yu, endi xashaki kasal immuniteti baland, birinchi xashakidan boshlovgan yaxshi. Xashakida ham damlash alomati kam kuzatiladi. Hozir bizning o'z asosiy maqsadimiz 70-80 ta indutka olish kerak. Indutkada foyda ko'p. Buni doimiy video chiqarishga harakat qilamiz. Xayr, sog' salomat bo'ling.